Assalomu alaykum, Gold Kapitan obunachilari. Bugun sizlar bilan Exness brokeridan qanday qilib registratsiya qilishni va akkaunt ochib depozit qilishni o'rgataman. Boshladik. Uning uchun biz hamkor brokerlar yoki ссылка ni ustiga bosamiz. Mana Exness. Mana Exness. Открыть qilamiz. Kiramiz ichiga. Agar Exness programmasi kimga kerak bo'lsa, Play Market orqali скачать qilib olsanglar bo'ladi. Registrni bosamiz. Bosganimizdan so'ng bu yoqdan bizani yashash joyimizni so'raydi. Bu yoqdan O'zbekistonni topib belgilaysizlar. Hozir biz O'zbekistonni topamiz. Mana O'zbekiston. Bu yoqga o'zinglarni email adresinglarni kiritasizlar. Men kiritib olib, hozir videoni davom ettiramiz. Xo'p, o'rtoqlar, mana biz kiritib oldik. Ana endi biz continue ni bosamiz. Biroz vaqt kutasizlar, загрузка va сохранить bosamiz. Xush o'rtoqlar, ko'rib turganingizdek bizada demo yoki real akkaunt bo'lyapti. Biz bu yoqdan real akkauntni, ya'ni mana shu joyi tanlaymiz. Tak, mana ko'rib turganingizdek kirdi. Endi biz mana shu joyi tanlashimiz kerak, ya'ni shu joyi. Complete profilni bosamiz. Bosganimizdan keyin mana shu joyi bosamiz. Bu yoqda Gmailingizga kod keladi. Hozir kod kelgandan keyin davom ettiramiz. Xo'sh, o'rtoqlar, mana kod keldi va davom ettiramiz. Bu yoqga o'zingizlarni raqaminglarni yozasizlar. Hozir men o'zimni telefon raqamimni yozaman. Bu yoqdan birinchi mana shaharni o'zgartirib olasizlar va mana nomerni qo'ydik. Mana endi continue ni bosamiz. Bu yoqga kod keladi. Xo'p, o'rtoqlar, nomerimizga kod keldi. Kodni yozdik va endi davom ettiramiz. Complete now. Bu yoqda ism, familiyalarni to'liq yozishinglar kerak. Hozir men yozib olaman. Xo'p, o'rtoqlar, ism, sharif yozib bo'ldik. Tug'ilgan sana, oy, hamma narsani. Endi bu yoqga Malini tanlaysizlar. Bu yoqda adres tanlaysizlar. Bu yoqda O'zbekiston deb yozib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yoqdan endi keladigan bo'lsak, bu yoqdan mana bu birinchisini tanlaysizlar. Continue, ikkinchidan marketing, continue. Bu yoqdan xohlaganinglarni tanlasanglar bo'ladi. Men o'zim mana buni tanlagan bo'lardim. Bu yoqdan biz birinchisini tanlaymiz, ikkinchisini 100 mingdan 200 ming. Bu yoqdan keyin biz buni tanlasak bo'ladi. Bu yoqdan keyin biz mana bu oxirgisini tanlaymiz. Bu yoqdan birinchisini tanlaymiz. Bu yoqdan Forex Continue. Bu yoqdan Azr bosib qo'ysanglar, ili bu yoqdan News'larni bosib qo'ysanglar bo'ladi. O'rtoqlar, ko'rib turganingizdek registratsiya tugadi. Biz bu yoqdan ikkinchi bo'limni tanlaymiz. Bu yoqdan ism, familiyalarni yozasizlar. Va bu yoqdan sizlardan pasport so'raydi, ili ID karta, ili pravelani so'raydi. Pasportni bosamiz biz. Вот mana bu yoqga pasportinglarni mana shu joyga joylashtirasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, biz joylashtirib bo'ldik. Endi davom etamiz. Bo'ldi, bu yoqda ko'rib chiqamiz dedi. Depozit deyapti. Biz bu yoqdan bitta загрузка beramiz. Всё bo'ldi, загрузка berdik. Endi oxirgi qiladigan ishimiz yana complete profilni bosamiz. Va bu yoqdan oxirgi eng qiyin dokument so'raydi. Bu yoqdan ya'ni yashash manzilinglar yoki kartalarni 3 oylik kirim chiqimini so'raydi. Buni hozir qanaqa qilib onlayn qilishni o'rgataman. Uning uchun o'rtoqlar, biz Google ga kirib MyGov deb yozamiz. Mana birinchi chiqqaniga kirasizlar. Kirganinglardan so'ng bu yoqdan ro'yxatdan o'tishni bosasizlar. Registratsiya, ruxsat berasizlar. Дата рождения, серия паспорт, hamma narsani to'liq joylashtirasizlar. Xo'p, o'rtoqlar, biz bu narsani qilib bo'ldik. Endi bizada bu oldindan bor edi fayl. Endi bu faylni hozir joylashtiramiz. O'rtoqlar, mana faylni joylashtirdik. Endi buni bosasizlar. Bosganinglardan keyin bitta загрузка beraverasizlar. Va sizlarni arizanglarni 1-2 soat ichida ko'rib chiqadi va akkauntinglar tasdiqlanadi. Hammaga rahmat.